eng oliy tuyg'u, eng toza tuyg'u nima? Bilasizmi? Birinchi maoshingizni keltirib berib, otangizning duosini olganingizmi? Birinchi marta sovg'a ko'tarib kelganingizda onangizning ko'zidagi qalqigan yoshmi? Birinchi bo'lsami? To'y kechasidagi hayajonmi? Nogahon ko'z yumgan onangizning qabrini silab yig'laganingizmi? To'ng'ich farzandingizni ilk bor maktabga yetaklab borganingizmi? Hammasi pokiza tuyg'ular. Ammo bola emizib o'tirgan ayolga zimdan razm soling. Go'dagiga ko'ksini tutib termilib o'tirgan onaning ko'zlariga sinchiklab bir tikiling. Eng oliy tuyg'u nimaligini shunda ko'rasiz. Bizda ham 8 yildan oshdi, farzandimiz yo'q. Agar iloj bo'lsa duo qilinglar. Ko'pchilikning duosi o'tadi.